Salomatligingizni yanada tetik holatga keltirishni istaysizmi? U holda Dr. Alidan yoshlik eliksirini tavsiya qilaman. Ko'plab sportchilar tanlovi bo'lgan ajoyib eliksir 150 dan ortiq muhim tabiiy biologik komplementlar bilan to'yiltirilgan. Ularning ta'sirida tanangiz energetik salohiyatini tiklashga faol rol o'ynaydi. Immun tizimini mustahkamlaydi va tanani yoshartirishga juda ham katta ta'sir o'tkazadi. Batafsil ma'lumot olish uchun quyidagi raqamlarga qo'ng'iroq qilishingiz yoki kommentariyadagi havola orqali murojaat qilishingiz mumkin. Assalomu alaykum do'stlar. Ushbu ko'rsatuvda Qirg'izistonlik Munarbek Saidbek Ulu haqida qiziqarli ma'lumotlarni bilib olasiz. Bundan tashqari, Munarbekning Instagram akkauntida salkam 100 mingta obunachisi bor. Ammo negadir u post joylamaydi. Buni ham o'ziga yarasha bir nechta sababi bor. Sportchining Instagram akkaunti Rossiya Federatsiyasining tomonidan taqiq qo'yilgan. Qanday va nima sababdan bunday cheklov qo'yilgan? Hozir bilib olasiz. Rossiya Federatsiyasi sportchining Instagram akkauntini dini ekstremistik deb tan olgan. Asosan sportchi tadbirlarda olingan bir nechta foto suratni yuklashi mumkin. U ham vaqtinchalik. Bo'ldi, stop. Endi esa Munarbekning biografiyasiga qaytamiz. Munarbek Saidbek Ulu 1996-yil 1-yanvarda Qirg'izistonning O'sh shahrida tug'ilgan. U 8 yoshida boks sporti bilan shug'ullanishni boshlaydi. Ko'p vaqt o'tmasdan Munarbek o'zining ilk natijalarini ko'rsata boshlaydi. Uning ustozi Beganas Sultanbayev bo'ladi. Munarbek 2012-yilda o'smirlar o'rtasida Qirg'iziston chempioni bo'ladi. Nech kilo vazn deysizmi? Albatta, 54 kilo vazn toifasida g'olib bo'ladi. 2017-yil Munarbek kattalar terma jamoasida o'yinni boshlaydi. Albatta, o'sha yili Munarbek respublika chempionatida kumush medal sovrindori bo'ladi. 2018-yilda Dushan Quli Shipako nomidagi turnirning finalchisiga aylanadi. O'sha yili Munarbek Elista shahrida bo'lib o'tgan talabalar jahon chempionatida bronza medalni qo'lga kiritadi va Qirg'iziston chempioni bo'ladi. 2019 va 2021-yillarda Yekaterinburg va Belgradda o'tkazilgan jahon chempionatida qatnashadi, biroq sovrin ololmagan. 2023-yil Munarbek uchun juda ham muhim yil bo'ladi. Sportchi Toshkentda o'tkazilgan jahon chempionatida ishtirok etadi. Munarbek 4 nafar raqibni mag'lub etib, yarim finalga chiqadi. Biroq Abdumalik Xaliqovga imkoniyatni boy berib qo'yadi va bronza medal sohibiga aylanadi. Biroq bu bronza medali Qirg'iziston Respublikasi tarixida birinchi bo'ladi. G'olibni shaxsan prezident Sadir Japarov tabriklaydi va Munarbekka 2 xonali kvartirani kalitini topshiradi. Siz Munarbek, mustaqil Qirg'iziston tarixida boks bo'yicha jahon chempionatida birinchi sovrindor sifatida kirdingiz. 1986-yil taniqli bokschimiz Orzubek Nazarov bronza medali bilan, 1989-yil Andrey Kurlyakov jahon chempioni bo'lgan. Albatta, 1991-yilda kumush medalini qo'lga kiritgan. Siz va murabbiylaringiz Sovet Ittifoqi davrida mashhur bo'lgan Qirg'iz boks maktabini qayta tiklash uchun dunyoga mashhur qildingiz, deb prezident janoblari Munarbekni olqishladi.